Carlo Ancelotti Manchester City bilan teng kurashlar ostida o'yin bo'ladi. Guardiola Real Madrid haqida gapirdi. Noxush xabar, David Alaba 2 hafta maydonga tushmaydi. Assalomu alaykum aziz Real Madrid muxlislari, Realning haqiqiy jonkuyar muxlislari. Sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu roligimizga har doimgidek atiga 1000 ta like yig'ishimiz kerak va bu bizni qo'limizdan keladi albatta. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Manba: Real Madrid Benzema va Kroos bilan shartnomani uzaytirdi. Toni Kroos va Karim Benzema kelasi mavsumni Real Madridda o'tkazishadi. Insider Fabrizio Romano xabariga ko'ra, germaniyalik yarim himoyachi allaqachon klub bilan yangi bitim imzolagan. Barcha kerakli hujjatlar to'ldirilgan shartnoma 2024-yilning iyunigacha amal qiladi. Asning yozishicha fransiyalik forward bilan yangi bitim ham 2024-yilgacha amal qiladi. Bunda oltin to'p sohibi bilan kelishuvni avtomatik tarzda 1 yilga uzaytirish bo'yicha band faollashtirilgan. Madrid klubiga 1 yildan keyin Palmeirasdan yosh braziliyalik hujumchi Endrik qo'shilishini ham inobatga oldi. 33 yoshli Kroos 2014-yildan buyon La Liga klubida to'p tepmoqda. U bu mavsumda chempionatda 22 ta o'yin o'tkazib, 2 ta gol urdi. 35 yoshli Benzema esa 2009-yildan beri Real Madridda o'ynaydi. U bu mavsumda La Ligada 19 ta bellashuvda 14 bor raqiblar darvozasini ishg'ol etdi. Alaba 2 hafta maydonga tusha olmaydi. David Alaba jarohati sababli kamida 2 hafta o'ynamaydi. Real Madrid himoyachisining o'ng oyoq boldir mushagida kichik yorilish bor edi. Shu sababli u Chelsea ga qarshi 1/4 final javob o'yinining 1-chi bo'limidan so'ng almashtirildi. Shu tariqa 30 yoshli avstraliyalik La Liganing keyingi 4 ta turida Celta, Girona, Almeria va Real Sociedad bilan bahslarda qatnashmaydi. Alaba 6 may kuni Osasunaga qarshi Ispaniya Kubogi finaliga qaytishi kutilmoqda. Shunda u 9 may kuni bo'lib o'tadigan Manchester City bilan Chempionlar Ligasi Brugge finalining dastlabki o'yinida ham maydonga tushishi mumkin bo'ladi. Shanba va yakshanba kunlari bo'lib o'tadigan top 5 chempionatlarning barcha o'yinlariga kanalimiz bosh homiysi Mostbet kompaniyasi siz uchun katta koeffitsentlarni tayyorlab qo'ydi. Kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting, promokodga real so'zini yozing va 3 milliongacha bonuslarni qo'lga kiriting. Biz sizga omad tilab qolamiz. Ancelotti: yarim finaldagi Manchester City bilan o'yin teng kurashlar ostida bo'ladi. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Manchester City'ga qarshi Chempionlar Ligasi yarim finalidan oldingi taxminlari bilan o'rtoqlashdi. Real Madrid Chempionlar Ligasi yarim finalida Manchester City'ga qarshi o'yinda favorit emasmi? Men hozir bu haqida o'ylamayman. Aytishim mumkinki, bu teng kurashlar ostidagi o'yin bo'ladi, dedi Carlo Ancelotti Ispaniya chempionatida Celta bilan o'yin oldidan o'tkazilgan matbuot anjumanida. Guardiola: agar Chempionlar Ligasida g'alaba qozonishni istasangiz, Real Madridni mag'lub etishingiz kerak. Manchester City bosh murabbiyi Josep Guardiola Real Madridga qarshi yarim final uchrashuvi haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Shaharliklar Bavariya ustidan umumiy hisobda 4-1 hisobida g'alaba qozonishdi. Bir kun avval qaymoq ranglilar Chelsea'ni Chempionlar Ligasidan chetda qoldirgandi. Shu tariqa Manchester City ketma-ket 2-chi mavsum yarim finalda Real Madrid bilan o'ynaydi. O'tgan yili ispanlar g'alabani nishonlashgandi. Agar siz Chempionlar Ligasida g'alaba qozonishni istasangiz, Real Madridni mag'lub etishingiz kerak. Menimcha, buni barcha klublar biladi. Ilgari ular Barcelona haqida, endi esa Real Madrid haqida shunday deyishadi, dedi Manchester City ustozi. Real Madridning Celta'ga qarshi qaydnomasi e'lon qilindi. Ispaniya La Ligasining 30-chi turidan o'rin olgan Real Madrid Celta uchrashuvi uchun qirollik klubining kengaytirilgan tarkibi e'lon qilindi. Carlo Ancelotti quyidagi futbolchilarni ro'yxatga kiritdi: Courtois, Lulin, Lopez, Carvajal, Militao, Vallejo, Nacho, Adriasola, Lucas Vazquez, Rüdiger, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Chuameni, Ceballos.
Azar Benzema, Asensio, Vinicius Junior, Rodrigo, Mariano Diaz. Ushbu uchrashuv ertaga 22 aprel kuni Toshkent vaqti bilan soat 00:00 da start oladi. Ushbu o'yinda ham jamoamizga omad tilab qo'yishni unutmang. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.